Afg'oniston bilan Qo'shtepa kanalini qurish masalasi bo'yicha qo'shma ishchi guruh tuzganmiz. Ikkita majlisi bo'lib o'tdi. Birinchisi bu Qobul shahrida bo'ldi, ikkinchisi Mozar-i-Sharif shahrida bo'ldi. Xudo xolisa 3-chi majlisni biz Toshkentda qilishni yaqin kelajakda tashkil etishni rejalashtirib qo'yganmiz. Shuni aytish kerakki, eng avvalambor albatta Afg'onistonning va Afg'oniston xalqining haqqi bor Amudaryo suvidan foydalanishga va shuning uchun bu to'g'risida hech qanday bir muammo yo'q. Masala shundaki, bu Amudaryodan qancha suv olish masalasi. Bu suv manbaidan foydalanayotgan mamlakatlarni manfaatlarini nazarda tutish va shu bilan birga uchinchi masala bu Amudaryo suv sathi har yili har xil bo'ladi. Bir yili to'laqonli bo'ladi, bir yili kamroq bo'ladi. Ana o'shanga qarab turib, undan foydalanadigan mamlakatlar o'zlari oladigan hali kvota deymiz-ku, miqdorini yo kamaytirish yo o'shanga qarab turib barobarlashi kerak bo'ladi. Masalan, faqatgina shunda Afg'oniston muvaqqat hukumatining bosh vazirining muavini, ya'ni iqtisodiy masalalar bilan bevosita shug'ullanuvchi Mulla birodar Abdulg'ani birodar Axund janoblari shuni aytdilarki, biz hech qachon O'zbekiston xalqini suv bo'yicha manfaatlariga putur yetkazmaymiz. Qurilayotgan Qo'shtepa kanali bu ikki mamlakat, ya'ni Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasida bir adovatga aylanmaydi hech qachon. Balki bu do'stlik va yaxshi qo'shnichilik ramziga aylantiramiz uni albatta.